Assalomu alaykum, muhtaram tele tomoshabinlar, qadrli radio tinglovchilar, efirda Oydin hayot live talk show'si. Assalomu alaykum azizlar, bugun men Gulruh Toshmatova hamda hamkasbim Shuhrat Rahmatjonov xizmatingizda ekanligimizdan behad xursandmiz. Seshanba tongini ham kutib oldik va bugun uchun rejalashtirgan barcha ishlarimiz baroridan kelsin deya. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi dasturimizni boshladik. Dasturimiz avvalida sahifalarimiz anonsi. Qishda ortiqcha vazn yig'maslik uchun nimalar qilish kerak? Bu borada aynan jismoniy mashqlarning o'rni qanchalik muhim? Ilk sahifamizda doimiy ekspertimiz shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan shular haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Baxtinisa. Assalomu alaykum. Oshxonamizdagi suhbatimizda shifokor Asaloy Teshaboyevadan foydali damlamalar haqida ma'lumot olamiz. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Yangi yil ko'pchilik orziqib kutadigan yorug' bayram, lekin shu bilan birga tabimizni xira qiladigan vaziyatlar ham yuzaga keladi. Pirotexnika vositalari bilan bog'liq noxush vaziyatlar asosan yangi yil arafasidadir. Buning oqibatida bolalarning jabr ko'rayotgani har birimizni hushyorlikka chorlashi kerak. Bojxona Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati bosh inspektori Husan Tangriyev bilan ana shu haqida fikrlashamiz. Assalomu alaykum Husan aka. Assalomu alaykum. Koronavirus pandemiyasi dunyo aholisini tashvishga solishdan to'xtagani yo'q, ammo uning sinovlari odamlar orasida mehr-oqibat, yaxshilik, qadr-qimmat, saxovat kabi ezgu hislatlarni kuchaytirgani ham rost albatta. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Saodat O'rmonova bilan bo'ladigan ushbu mavzudagi suhbatimiz dasturimizga yakun yasaydi. Hozir esa O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti, bizdan uzoqlashmang, birozdan so'ng qaytamiz. Azizlar, biz ko'pdan beri dasturlarimizda Al-Hadaya sedana moyi haqida ma'lumot berib boryapmiz. Agarda sizda ushbu mahsulotni xarid qilish istagi tug'ilgan bo'lsa, hoziroq 71 207 88 86 raqamiga qo'ng'iroq qiling va malakali nutritsiologdan bepul konsultatsiya oling. Agar siz Oydin hayot live dasturi orqali aloqaga chiqayotganingizni ta'kidlab o'tsangiz, mahsulot xaridida 10% dan 30%gacha chegirmaga ham ega bo'lasiz. Mahsulotlar O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Unutmang, dunyoda salomatlikka teng keladigan Yana bir bor aloqa vositalarini eslatib o'tamiz. 71 207 88 86. Rahmat. Dasturimiz davom etadi va biz jonli efirdamiz. Va va'da qilganimizdek shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan qishda ortiqcha vazn yig'maslik uchun nimalar qilish kerakligi haqida suhbatlashamiz. Demak, boshlaymiz. Assalomu alaykum yana bir. Yana bir bor assalomu alaykum Baxtinisa opa. Xo'sh Baxtinisa opa, bu mavzuda muxlislarimizga, teletomoshabinlarimizga qanday maslahatlar berasiz? Ko'pchilik bu borada albatta mana shu qish davomida 10 kg vazn yig'ib, hattoki bahorda o'zlariga ishonmaydigan vaqtlar ham bo'lib qolishi bu haqiqat, to'g'rimi? Albatta, juda to'g'ri aytasiz. Ayniqsa qish sovuq kunlari dam olish xohlaydi, yotish xohlaydi, uxlash xohlaydi. Ko'p ovqat yeyish xohlaydi. Ko'p ovqat yeyish xohlaydi. Albatta, bu mana shu oshiqcha vaznining asosiy sabablaridan biri bu ruhiy holat. Bu birinchi. Ikkinchidan jismoniy holatimiz va uchinchidan bizni yeyotgan oziq-ovqatimiz bu oshiqcha vazn keltirib chiqaradi. Va buning birinchi navbatda ruhiy holatini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ruhiy holatimizda bizani miyamizda 3 ta miya joylashadi. Miyamizda bu albatta ko'pchilik biladi. Mana shu limbitskiy miya deymiz. Uni xuddi baliqlarni miyasiga o'xshatasiz. Baliqlarga o'xshab, spak nima deydi, tinch holatda, xotirjam yurishni yaxshi ko'radigan miya. Yoki bo'lmasam, ikkinchi miyamiz limbitskiy miya hisoblanadi. Bu hayvonlarga xos, ya'ni yeydi, yotadi, turadi, ko'payadi. Yeydi, yotadi, turadi, ko'payadi. Xuddi shunga o'xshab, yeyish yoqadi, yotish yoqadi, u bizada bor, shunaqa instinktimiz bor. Va uchinchi miya bu aynan insonga tegishli miya bo'lib, bu neokorteks deyiladi. Neokorteks aynan mana shu yozuvni o'rganadigan, yodlashi, ayniqsa xohlamaymiz yodlashga qiyinchilik beradigan. Ya'ni biz neokorteks miyani shakllantiramiz. Ayniqsa birinchi sinfga borganda yozuvlar qilganimizda bizga qarshilik bo'ladi. Xuddi shunday tanani ham agar biz qaysidir jismoniy mashq o'rgatamiz desak, ichimizda boyagi limbitskiy miyamiz dam ol,
nima qilasan qilib, yoki bo'lsa ertalab turaman, har kun mashq qilaman deysa, keyin ertalab tanadagi miyamiz aytadi, nima qilasan, ya'ni dangasalik desak ham bo'ladi. Shuning uchun dangasani qanday yengib o'tish kerak degan savollar berishadi menga. Dangasalikdan birinchi navbatda ongli ravishda o'zingizni tanangizning o'zingiz egasi ekanligini tan olishingiz kerak. Ya'ni sizni tanangiz sizni boshqarish kerak emas, sizni ongingiz sizni boshqarish kerak. Shuni tushunib yetishingiz kerak va tanangizdan siz talab qilishingiz kerak. Har kuni yotgisi kelayotgan paytda turg'izib, uni harakatga qo'yishimiz kerak. O'shaning uchun ruhiy holatda, masalan, depressiyada, apatiyada odam semiradi. Masalan, kayfiyati yo'q, holsiz, ana shunday paytda shirinliklar yoki ovqat yegisi keladi. Chunki dangasalik bu o'zi energiya yo'q degani. Energiya qayerdan kelsa, harakat bo'lmasa, jismoniy shug'ullanmasa, ana shu harakatni kuchaytirish uchun albatta jismoniy tanaga mana shunday parvarish kerak. Shuning uchun vaznni ko'payishi ayniqsa qorin sohasida ko'p bo'ladi. Qorin sohasida, shuning uchun qorin sohasida bo'lishiga qaramasdan avval ana shu bo'yin mashqlaridan boshlaymiz. Har doimgidek bo'yinlarimizni yumshatib olganimizdan keyingina biz yelkalarimizga o'tamiz. Faqat qorinlardagi mashqlarni qilishdan oldin ham albatta bo'yin mashqlarini chapga, o'ngga, tepaga, pastga biz bo'yin mashqlari haqida o'tgan sahifalarda ko'rsatganmiz va unga alohida to'xtalmaymiz. Qisqa vaqtda men ko'proq boshqa mashqlarni berish xohlayapman. Shuncha yelkaga o'tganimizda qo'limizni ana shunday tepaga ko'targanimizda butun umurtqamiz cho'zilishi kerak. Agar o'sha mashqni to'g'ri qila olsangiz, agar sezsangiz, qorin mushaklaridan tortib butun umurtqangiz yelka mushaklarigacha cho'ziladi va tortiladi. Keyin uni chapga qo'lingiz bilan tepaga ko'tarilgan holatda, birlashtirilgan holatda chapga va o'ngga cho'zasiz. Qancha umurtqa pog'onasi cho'zilsa, shuncha mushaklarga siz yaxshi yordam bergan bo'lasiz. Xuddi shu mashqdan 3 marta qiladigan bo'lsangiz, ancha taningiz har doim esingizda tursin. Kichkina mashqlardan keyin sekin-sekin sonini ko'paytiramiz. Xuddi shu mashqni tepaga davomiyligini ham ko'paytiramiz. Birinchi masalan 1 marta qila oldingiz, sekin asta pastga tushamiz, pastga va ikkinchi tomon bilan kelamiz va yana o'sha holatga qaytamiz. Xuddi shu holatda o'ng tomondan pastga aylanma harakatlar bilan tepaga keltiramiz va bu holatni bir marta bajardingiz, xansirayotgan bo'lsangiz to'xtatasiz, dam olasiz. Keyin 2 martaga, 3 martaga, 5 martaga. Xuddi shu mashqlarni har kuni sistema ravishda qilib boradigan bo'lsangiz, 21 kundan 3 oygacha ana shu rejimga kirish kerak. O'shandagina siz natija olasiz. Bilingki, tanadagi yog'ni bir oyda 2 kilogina tashlashi mumkin. Undan oshiqchasi bu suv bo'ladi yoki boshqa mushaklarni eritib yuborgan bo'lasiz. Shuning uchun 2 kilo vazn bu norma hisoblanadi. Bir oy uchun. Shuning uchun endi demak, asosan bir oyda bir 5-6 kilo tashlash ham zarar ekanda, shunday? Yo'q, u joyda suvlar ko'p ketgan bo'lishi mumkin. Xuddi shu mashqni qo'llarimizni yelkadan oshirgan holatda ikki tomonga tortamiz. Bu ham umurtqalarni cho'zishga yordam beradi. Orqaga va ikkinchi qo'limizni ham orqaga. Xuddi shunday ko'pincha o'tiradigan mashqlar, bel sohasidagi mashqlarni bajarishga. Masalan, 10 marta o'tirdingiz, yuragingizda hansirash bo'lmadi. Keyingi safar 15-tagacha chiqarasiz. Masalan, egildingiz. Tanangiz yerga tegish kerak, qo'lingiz yerga tegish kerak. Lekin ko'pchilikda mana shu mashq qilganda qo'l albatta tegmaydi. Ana shu holatni, shu mashqni yerga tekkizishga o'rgatish kerak. Tekkunicha harakat qilish kerak. Albatta. Bu jismoniy mashq o'zingizdan juda ham qat'iyatli va irodani talab qiladigan mashqlar hisoblanadi. Shuning uchun mutaxassislar kerak. Mutaxassislarga murojaat qilsangiz, ana shu qiyin joyda, ya'ni zanglagan tanangizni boyagi yog'li harakatchan qiladigan bo'lish uchun albatta mutaxassislar kerak bo'ladi. Ana shunda qiynalganda tashlab ketishni xohlab
qilishadi. O'shaning uchun jismoniy mashqlar bilan shug'ullanayotgan odamlar har doim yoki o'zingiz mutaxassis bo'lsin yoki o'zingizga sherik toping. Tushunarli. Vaqtni sarf ko'pchilik uchun juda ham kerakli tavsiyalarni beryapsiz. Aziz teletomoshabinlar, siz Oydan hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Albatta, dasturimizda berib borilayotgan mana shu kabi sog'lomlashtiruvchi mashqlar faqat sizlar uchun. Maslahatlar uchun rahmat. Keling endi navbatni reklama huquqi asosidagi sahifaga bersak. Oydan hayot live dasturi davom etadi va biz jonli efirdamiz. Mehmonimizni yana bir bora tanishtirib o'tsak, shifokor Asaloy Teshaboyev, xush kelibsiz Asaloy. Studiyamizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun bizga qanday foydali damlamalar tavsiya etmoqchisiz, ayniqsa ortiqcha vazndan xalos etadigan? Bugun men sizlarni ortiqcha vazndan bezarar xalos etuvchi va sog'lomlashtiruvchi foydali damlamalar bilan tanishtirib o'tmoqchiman va albatta uning tarkibi bilan. Masalan, birinchi damlamamiz buni ziravor deb nomlayman. Buni tarkibida asosan juda ham noyob va foydali xususiyatlarga boy giyohlardan iborat. Masalan, bu guava, guanaban, gorji va papaya mevalari. Undan tashqari buni tarkibida zaytun barglari qo'shilgan va turli yana boshqa foydali giyohlar qo'shilgan. Asosan bu damlamamiz faqat ortiqcha vazndan xalos etuvchi, ya'ni organizmning ichki organizm muammolari, bu oshqozon yaralari, o'tkopi muammolari, artrit, artroz kasalliklarida ham juda ham foydali ta'sir ko'rsatadi. Turli o'simtalarni davolashda va uni oldini oluvchi xususiyatga ham albatta ega. Moddalar almashuvini yaxshilaydi. Qandli diabetda ham juda ham foydali, saxar miqdorini, qand miqdorini qonda me'yorda olib yuradi va xolesterin miqdorini ham qonda me'yorlashtiradi. Shu damlamani ko'rsak bo'ladimi, muddat? Albatta. Marhamat. Tushunarli. Har bir narsani me'yori bo'lganidek, mana shu damlamalarni iste'mol qilishdi. Uni o'sha ichishda ham qandaydir me'yorlar bo'lishi kerak va bu damlamalarni ichish taqiqlangan holatlar ham bo'ladimi? Yo'q, bu damlamalarni agar hammasi me'yorida tayyorlangan bo'lsa, hozir men aytib o'tgandek, guava, guanaban va turli boshqa giyohlar bilan me'yorida hammasi tayyorlangan bo'lsa, taqiqlanmaydi. Aytib o'tgandek, boshqa turli kasalliklarga ham to'g'ri keladi. Shuning uchun sog'lom va qandaydir organizmdagi muammosi bor odamlarga ham albatta tavsiya qilaman. Doimo sog'lom bo'lib yurish uchun albatta kasallikni oldini olish kerak. Ya'niki, o'sha choy iste'mol qilish o'rniga mana shu giyohlardan ham bemalol ichib yursa bo'ladi. Uni damlab qo'ygandan keyin qancha vaqt kutishimiz kerak? Taxminan 15-20 daqiqa. Buni qaynoq paytda ichgan ko'proq foydalimi yoki sovigan paytda? Qancha hech bo'lmasa 20 minut, 15 minut kutilsa, giyohni foydali xususiyatlari choydagi yana ko'proq ajraladi, shuning uchun ozgina kutib ichgani yaxshi. Bu damlamani faqatgina ichgan holda ozish mumkin bo'lmasa kerak, balkim bu damlamalarni ichgan paytda o'sha jismoniy mashqlar bilan shug'ullanish ham foydadan xoli bo'lmasa kerak. Agar hammasi birgalikda bo'lsa, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu yerda boshqa yana qanday? Bu yerda yana boshqa damlamalarimiz bor. Bu damlamamiz tarkibida sanova uni barglari qo'shilgan, mevalari barglari, zanjabil urug'lari qo'shilgan, zanjabil. Undan tashqari makka juxori popiklari, mavrek barglari qo'shilgan. Bu damlamamiz asosan moddalar almashuvini yaxshilab beradi, iste'mol qilgan ovqatlarni yaxshiroq hazm qilishga yordam beradi. Shuning uchun ortiqcha vazndan xalos etuvchi giyoh hisoblanadi. Qabziyatdan ham yordam bersa kerak, chunki uni tarkibida sano bor ekan. Va mana bu yerda kulollarning bir noyob ishlariga o'xshagan xumcha ko'rib turibmiz, nima bu? Bu yerda mana shu ziravorimiz, siz hozir tatib ko'rgan ziravorimiz joylashgan. Shuni ichiga solingan. Giyohlarni saqlash foydali xususiyatlari shunda ko'payadi. Tabiiy holatda, tabiiy yo'l bilan saqlanadi. Juda ham yaxshi, kerakli foydali tavsiyalarni beryapsiz, Asaloy va keling endi navbatni reklama huquqi asosidagi sahifaga bersak. Azizlar, Mehrigiyo kompaniyasi tomonidan taqdim etilayotgan tabiiy mahsulotlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Marhamat. Albatta, aziz yurtdoshlar, sizlarga Mehrigiyo korxonasidan maxsus tayyorlangan oziq uchun to'plamini tavsiya qilaman. Ushbu to'plam ortiqcha vaznni olib keluvchi sabablardan bartaraf etgan holda yordam beradi. Ya'ni bu gormonal o'zgarishlar, moddalar almashuvining buzilishi, qabziyat, organizmda turli parazit va bakteriya viruslardan zararlanishini bartaraf etgan holda yordam beradi. Undan tashqari mahsulotlarimiz tabiiy bo'lgani sabab holsizlantirmaydi, mushaklarning massasini yo'qotmaydi, turli organizmning ichki kasalliklarini ham davolaydi va albatta immunitetni ham ko'taradi. Hozirgi holatda juda ham immunitet kerakli bo'lyapti hammaga. Shuning uchun Mehrigiyo korxonasi.
Рахмат. Ushbu to'plamni Mehrgiyo kompaniyasi filiallaridan xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon 98 125 3103 O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati ham mavjud. Bugungi ishtirokingiz uchun sizga rahmat deymiz. Xalqimiz salomat yo'lda olib borayotgan ishlaringiz xayrli bo'lsin va barakali bo'lsin. Rahmat sizlarga. Azizlar, O'zbekiston telekanalida hozir e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng Davlat boshqaruv qo'mitasi axborot bosh inspektori Husan Tangriyev bilan pirotexnika vositalari bilan bog'liq noqonuniy vaziyatlar haqida suhbatlashamiz. Shunday ekan, bizning kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling. Oydin hayoti live dasturi davom etadi. Mehmonimizni yana bir bor tanishtirib o'taman. Davlat boshqaruv qo'mitasi axborot xizmati bosh inspektori Husan Tangriyev. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Husan aka. Studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Husan aka, har yili yangi yil arafasida bojxona xizmati xodimlarining mas'uliyati, vazifalari, ishlari oshadi desak xato bo'lmaydi. Sababi yurtimizga o'sha pirotexnika vositalarini kirib kelishi bilan bog'liq vaziyatlar yuzaga keladi. Bu yil ahvol qanday? Vaziyat ochig'ini aytish kerak, avvalgi yillardan tubdan farq qiladigan darajada emas. Har yili o'zi nafaqat bu mamlakatimizga yoki mintaqamizga, balki butun dunyoga xos xususiyat mana shu pirotexnika vositalaridan foydalanish ko'lami ortadi, yangi yil bilan bog'lashadi. Aslida bojxona xodimlari aynan shu turdagi tovarlarni noqonuniy olib o'tilishiga qarshi faqat yangi yil arafasida kurashni kuchaytiradi degan qarash ham biroz noto'g'ri. Masalan, o'tgan yili yodimda bor, avgust oyidan harakati boshlashgan. Ya'ni o'sha noqonuniy tadbirkorlar, chunki ularni men tadbirkor degim kelmaydi, chunki qonun asosida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarimizni qaysidir ma'noda kamsitgan bo'lamiz. Shu qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar avgust oyidan olib kirib, shuni yangi yilgacha g'amlab qo'yib, keyin yangi yil arafasida demak sotuvga chiqarish harakatlar boshlanadi. Mana bu yilgi agar holatlarga qarasak, bu yil oktyabr oyidan boshlab mana shunaqa harakatlar kuzatila boshlandi. Mana Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati uzluksiz bularni yoritib boryapmiz. Lekin shunga qaramasdan xohlaymizmi yo'qmi, mana aylanma yo'llar orqali bir olib kirishga bo'lgan urinishlar ko'zga tashlanyapti. Statistik raqamlarni o'zim bilan olib kelganman. Mana 2020-yilning 14-dekabrga qadar, ya'ni kechagi kunga qadar aniqlangan holatlar soni 216 tani tashkil qiladi va respublikamiz bojxonachilari qiymati 2.7 milliard so'mlik 6.5 million donadan ortiq, demak, pirotexnika vositalarini noqonuniy olib o'tilishiga chek qo'yishdi. Bu yerda masalan ikkita jihati bor. Mana summasini aytyapmiz. 2.7 milliard so'mlik. Qaniydi, masalan, shu mablag'ni ezgu maqsadga yo'naltirilsa bo'lar edi-ku, shu maqsadni tadbirkorlikni boshqa bir foydali, yurtdoshlarimiz uchun foydali bo'lgan bir yo'nalishiga, turiga tiksa bo'lardi-yu degan bir fikr ham o'tadi xayoldan. Va ikkinchi tomondan, afsuski, mana shu mumay daromad ilinjida yurtdoshlarimizni salomatligini xavfga qo'yishayotganligini hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Va bitta jihat bor, eng achinarli jihatlardan bittasi mana shu qonun buzilish holatlarini sodir etayotgan yoshlarni, ayniqsa ichki hududda shu turdagi tovarlarni sotayotgan yoshlarni, agar yoshiga ahamiyat beradigan bo'lsak, 15-16 yoshli o'smirlar ham bor. Bu ham achinarli ahvol. Bu nimadan dalolat beradi? Demak, oilada ota-onalarimiz mana shu masalaga ko'proq e'tibor qaratishlari kerak. Mana hozir noqonuniy ravishda olib o'tish paytida to'xtatib qolingan pirotexnika vositalaridan iltimos qilib olib kelgan edim sizlarga ko'rsatish uchun. Ochig'ini aytaman, ushlashga ham seskanamanda ba'zida. Odam seskanadi ushlashga ham. Ilgarilari ochig'ini aytish kerak, masalan, bu turdagi tovarlar pirotexnikani atigi bir 2-3 xili bo'lardi xolos. Lekin mana oxirgi yillarda kuzatilayotgan tendensiya bularni assortimenti ham ko'payib ketdi. Mana bu ayniqsa hattoki o'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan videoroliklarni ko'rganimizda aynan mana shu pirotexnika vositalari bilan bo'lganini ko'rganda juda odam vahmaga tushadi. Asosan mana shu pirotexnika vositalarini kattalar olib kelishadi, lekin buni rostini aytadigan bo'lsak, bolalar o'ynashadi, ishlatishadi va jabrini ham ko'proq ular ko'rishadi, to'g'rimi? Mana ko'rib turibmiz, hajmi qancha katta bo'lsa, buni xavflilik darajasi ham shuncha yuqori. Buni ichida nechta bo'ladi hozir? Bu hozir bitta yaxlit, mana shu bitta otganda ketma-ket, demak, salyut deymiz, ketma-ket otadi. Agar noto'g'ri foydalanilsa yoki noto'g'ri joyda, sharoitda foydalanilsa, bu atrofdagilarga juda ham jiddiy ziyon yetkazadi. Nafaqat mulkimizga, atrof yoki eng muhimi salomatlikka jiddiy ziyon yetkazadi. Uning qurbonlari asosan, endi qo'polroq qilib aytganda, qurbonlari deb aytsak bo'ladi. Jabrdiydalari bolalar va yosh kattalar, bemorlar ham bo'lishi mumkin. Hattoki o'sha nogironlikka ham olib keladi. Albatta, mana o'tgan yili bir yosh yigit Sirdaryoda
demak pirotexnika vositasi bolakay yoshi yetmas bolakay demak pirotexnika vositalarini noqonuniy foydalanish oqibatida yuz qo'llari jarohatlangan va uni keyin Toshkent shahriga olib kelishganda o'zimiz ham borib shuni ko'rganmiz. O'zimiz ham farzandlarimiz bor, lekin ko'rib uni dushmanimizga ham ravo ko'rmaymizda. Bu lahzalik zavq. O'sha bittada farq etadi yo bittada otalar lahzalik zavqni asorati umrbod davom etishi mumkin. Chunki bu kuyish jarohatini menimcha bir umr o'zi bilan olib yurish juda ham og'riqli masala bo'lsa kerak. Bu yerda mana o'tgan yilga nisbatan agar taqqoslaydigan bo'lsak, o'tgan yilga nisbatan to'g'ri aniqlanayotgan qonunbuzarlik holatlari soni kamaygan, lekin mana shu aniqlangan qonunbuzarlik holatlari davomida qonunbuzarlardan olib qo'yilgan pirotexnika buyumlarining soni oshgan. Mana hozir aytayapman, 6,5 million dona. Vaholanki o'tgan yili 4 demak, o'tgan yili 4 million 271 ming donadan ziyod pirotexnika vositalari demak to'xtatib qolingan edi. Bu bilan nima demoqchiman? Bu yerda ichki ishlar, bojxona, huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari qanchalik harakat qilmaylik bu illatni oldini olishga. Agar faol fuqarolik pozitsiyasiga ega shaxs sifatida jamiyat har bir a'zosi o'zi shu narsaga o'zida bir qarshi bir katta barierni hosil qilmas ekan, baribir bu muammoni ildini olish juda ham qiyin bo'ladi. Mas'uliyat bilan kurashish kerak bu. Albatta, masalan, ikkinchi bitta masala bor. Masalan, ijtimoiy tarmoqlar ommalashmoqda. Yaqinda o'zim guvohi bo'ldim. Ijtimoiy tarmoqlarda bemalol buni demak oldi sotishini ham yo'lga qo'yishgan. Hattoki rasmiy do'konlari ham bor. Endi bu uchun amaldagi qonunchilik o'rganib ko'rganimizda aslida Oliy Majlis tomonidan demak amalga oshirilishi litsenziyalanadigan faoliyat turlari tasdiqlangan. Mana shu ro'yxatda albatta pirotexnika vosita buyumlarini harbiy maqsadlardan tashqari ishlab chiqish, ularni tashish, saqlash, realizatsiya qilish, eng muhimi foydalanish aytilyaptiki, bu litsenziyalanadigan faoliyat turi deyilyapti. Endi to'g'ri, jismoniy shaxslar tomonidan litsenziya talab etilmasdan amalga oshiriladigan tadbirkorlik turlari ro'yxati bor. Bu ro'yxatda ham bu faoliyat nazarda tutilmayapti. Lekin shunga qaramasdan mana yana bitta qarorga ko'ra guvohi bo'lib qoldim. Shunday jumla bor. Bu O'zbekiston Respublikasi hududida pirotexnika buyumlari muomalasini davlat tomonidan tartibga solish va nazorat qilishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror bor. 2010 yilda qabul qilingan va mana shu qarorni ilovasida nizom keltirilgan va u yerda ahamiyat berilgan mana shunday jumla bor. Maishiy maqsaddagi pirotexnika buyumlari xavflilikning 1-2 klasslari tayyorlovchining yo'riqnomasi talablariga rioya qilish sharti bilan yakka tartibda foydalanish maqsadida fuqarolar tomonidan erkin sotib olinishi, tashilishi, saqlanishi va hattoki foydalanilishi mumkin degan jumlaga ko'zim tushib qoldi. Keyin haqiqatan biz pirotexnikani rasmiy do'konlarimiz deb o'sha e'lon berayotgan do'konlarga ijtimoiy tarmoqlarni topib telefon orqali bog'langanimizda ular ham bu narsani tasdiqlashdi va agar siz bir dona sotib oladigan bo'lsa, sotib olishingiz mumkin va biz uni yo'riqnomasini qanday foydalanish sizga batafsil tushuntiramiz, foydalanishingiz mumkin degan javobni berishdi va ochig'ini aytaman, bundan o'zim ham sal hayratlandim. To'g'risi aynan mana hozir siz ham aytib o'tdingiz, ijtimoiy tarmoqlarda bularni o'sha telefon raqamlari ham tarqadi deb. Kechagina men ham o'zimni o'sha ijtimoiy tarmog'imda ko'zim tushib qoldi. Mana shunday pirotexnika vositalarini bemalol ochiq oydin sotib, hattoki o'sha o'zlarini telefon raqamlarini ham o'sha joylashtirishgan. Keling hozir fursatdan foydalanib jonli efirda ularga bir qo'ng'iroq qilib ko'ramiz. Marhamat. Siz aytganingizdek, ular bittalab sotarmikan yoki o'sha xohlaganchalikmikan, shuni bir tekshirishingiz mumkin. Hattoki bular o'zining kanallarida bemalol bu pirotexnika vositalarini foydalanib hozirlanib u yerda bir emas, balki bir ikkita telefon qo'ng'iroqlari bor edi. O'shani o'zimga olib yozib olgan edim. Mana hozir gaplashamiz, eshitamiz. Siyatmi? Sonika, mana shunda vaziyatlarda hozir hayrat bilan qoldim deyapsiz-ku. Shu bo'yicha ham o'zingizni boshqaroq qo'mitasi ham o'zini bir takliflari bilan albatta biz bu bo'yicha demak ommaviy axborot vositalarida chiqishlar qildik. Shuningdek, qonunchilik palatasidagi o'sha deputatlarimizga hozir murojaat qilganmiz va bu bo'yicha o'ylaymanki, aniq bir amaliy qadamlar qo'yiladi, bu masalaga aniq oydinlik kiritiladi. Va bilasizmi, aslida mana shu pirotexnikani kelib chiqishini qaraydigan bo'lsak, bu Xitoy ta'limotida yangi yil arafasida bular demak shu narsadan qancha ko'p foydalanishsa, qanchalik atrofda shovqin surg'un bo'lsa, ulardan yomonliklar, insu jinslar shunchalik ko'proq qochadi degan
qarash bor. Bu ularning ularni ta'limoti. Lekin bizda milliy qadriyatlarimizda ham yoki diniy qadriyatlarimizda ham birovni tinchini buzmaslik, birovni xotirjamligiga putur yetkazmaslik ustuvor masala sifatida qaraladi. Shuning uchun xohlardimki, mana shu ota-onalar ayniqsa shu narsani bugun farzandini masalan oldiga olib yoki ko'rsatuv ko'rib bo'lgandan keyin bir farzandini yoniga chaqirib shu narsa zararli desa, balki maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar yaqinda yana e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqadi, o'sha ommalashib bordi. Sinfda o'sha o'quvchi bola pirotexnika vositalarini, o'sha paqildoqlarni otganga qandaydir jarimalar qo'llanildi, uni o'sha choralar ro'yxatga kiritib qo'yishdi. Ichki ishlar idoralari tomonidan ro'yxatga olindi bu o'quvchi. Bilasizmi, bu birinchi galda ota-onaning yuziga qaysidir ma'noda tarsaki bo'ladi. Tarsaki va ota-onaning e'tiborsizligi nuqtai nazaridan. Albatta. Har yili bilasizmi, 31 dekabr oqshomida hamma xursand o'tirib yangi yilni qarshi oladi. Shu yangi yil kirgan zahoti atrofni bosib ketadi shovqin. O'sha payt qani edi quloqlarimni yopib o'tirsam deyman. Hasan aka, bu yangi yilni kutishimiz shart emas. Hozirdan 10 kun, 20 kun avvaldan boshlangan, kechqurun nimadir bo'lyapti deb o'ylaysiz. Bu yoqda pirotexnika. Farzandlarim quvonib derazadan tashqariga qarab salyutlarni tomosha qilayotgan paytim men qaysir ma'noda uyalib yerga qarab turaman. Chunki qaysir ma'noda baribir o'zimizni ham aybdor his qilamiz. Lekin yana bir karra aytaman, agar huquq muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda jamiyatdagi har bir shaxs ongli bir o'zini shu masalaga qarshi tutib kurashsak, barincha buni ildizini bemalol quritsa bo'ladi deb o'ylayman. Shu fursatdan foydalanib, agar yurtdoshlarimiz ham bizni kuzatib turishgan bo'lsa, yon atroflarda mana shu pirotexnika vositalarini noqonuniy oldi sotishdan xabarlari bo'lsa, marhamat Davlat bojxona qo'mitasini 1108 qisqa raqamli ishonch telefonlariga murojaat qilishlari mumkin va murojaatlar anonimligi kafolatlanadi. Haqiqatan ham shu o'rinda ota-onalarga shuni ham aytib o'tish kerakki, bu pirotexnika vositalari bolaga o'sha 1-2 soniya qandaydir zavq berishi mumkin. Lekin bu o'zlarini hayotlari uchun, ya'ni farzandlari uchun juda ham xavfli ekanligini bilaversa, nafaqat sog'lom insonlar, balki o'sha yon atrofda qo'shnilar kasal bo'lishi mumkin. Ularga ham bir ziyon yetkazishi mumkinligini ota-onalarimiz yodga olib bo'lsa, lahzalik huzur bir umrlik nogironlikni ham keltirib chiqarishi mumkin va bir umr mana shu illatning natijasida hayotlari bir boshqa tomonga o'zgarib ketishi mumkin. Pushaymonlik hisi bilan yashashlari mumkin. Barcha ota-onalar bundan o'zlari bir mas'uliyat his qilib farzandlarini qaytarsalar nur ustiga alo nur bo'lar edi. Husan aka, bugungi ishtirokingiz uchun rahmat deymiz. Xalqimiz tinchligi, osoyishtaligi, mana shunday bexavotirligi yo'lida qilayotgan xizmatlaringiz bardavom bo'lsin. Bu yo'lda sizlarga kuch-quvvat tilaymiz. Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin sizlarga. Katta rahmat. Sizlarni ham tabriklayman. Rahmat. Azizlar, dasturimizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng ko'rishamiz. Oydan hayot live dasturi davom etadi va eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. Navbatdagi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist ustozimiz Saodat opa O'rmonova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Ular studiyamizdalar. Xush ko'rdik sizni Saodat opa. Rahmat. Salomatlikda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. Saodat opa, bugun siz bilan koronavirus pandemiyasining ta'sirlari haqida suhbatlashmoqchimiz va bilishimizcha siz ham bu sinovlarda toblandingiz va o'sha salomatligingizda muammolar kelib chiqdi. Mana shular haqida gapirib o'tsangiz, boshingizdan o'tkazganlaringiz. Aynan, siz ham mana shu koronavirusni boshingizdan o'tkazibsiz. To'g'ri. Mana hozir tinchlik, omonlikda, sog'lik, omonlikda siz bilan ko'rishib turibmiz. Mana shular haqida. Bu ham bir ne'mat albatta. Rahmat. E'tiboringiz uchun avvalo e'tibor bilan taklif etganingiz uchun rahmat. Bilasizmi, bizga 3 oy yoz faslida 8 ta viloyatga bordik ko'rsatuv tayyorlash uchun. Hamma vohma bilan shunaqa paytda ham ketyapsizmi, shunaqa paytda ham ketyapsizmi deyishgan paytida men kutmasa bo'lmaydi. Biz hozir o'choqda bizaku, ular bizdan qo'rqish kerak-ne, biz qo'rqamiz degandim. Shu narsani hazil aralash aytgan bo'lsak ham to'g'ri ekanligini tushunib yetdim. Sababi sentyabrlarda shu Toshkent shahrida bir syomkamiz bor edi. Gimnastika bo'yicha birinchi O'zbekistondagi sport ustasi Erkin G'iyosov degan inson, u kishi Qibray tumanida juda ham 12 sotik yerda tashlandi, qarovsiz yerda bog' yaratgan ekanlar. Shuni tasvirga tushirgandik, efirga berdik va o'sha 1 oktyabr ko'rsatuvlari bilan montajda o'tirgan paytimiz u kishi bizga telefon qildilar. Salomalikdan keyin, qizim, sizlar tinchmisizlar? 90 yoshdan oshganlar.
Уже спорт ташкилотлары, ветераллар уйшмасын райс камалака деген адам кигенділі, Худо рахмат кысын. Шу кисиям кесел екенлі, шуанда яшының халаты екен сілі кеген пайтта. Сілі тінчімі сілі шуны білейдіп қылудым, ихтиот болейлі деділі. Бам монтажда біласыз, мана хазырам, хайалымызге хич нәрсе келмейді, чунки фақат біз урап тұрылады, монтаж сиомка пайтыды, фікрымыз, зікрымыз, фақат ұшы нәрсе білам банд болады. Монтаж пайтыды, бұнға ахамият қымадым. Кейін шу сентябр ахырларыда тамағым ауырып юрды. Кейін ма шүнчекі еңгіл елпі бұса кереді бойладым. Шүнчекі шамалашды бойладым. Шамалашды бойладым. Янымыздегі поликлиникадан чыққан врач. Сізді хазырча яхшы, лекен 3-4 күннен кейін білінерген бұ кәсәлігі. Өпкедегі кәсәлік. Хазыр сіз, әгер ұша техникаға түсейіз әм, ренгенге, цифровойға түшкенізді әм, бұ көрінмейді. 4-5 күннен кейін көрінады деген фікірі айтты. Мәнге бұл жүдейім яқты, чүнкі орада көрсат ұларым барды, өзімдің ямда қалып барады. Ишларым мұқывал үшім керек. Ишқылы бұна қабуми. Чүнкі эфирларым бар, 1 октябрь эфирім мұқывал аркамма, яқшы болды. Дедім, 30-чі ахыргі күні монтаждан чықтым, 1 октябрьда тамағым ауырып тұрғаныды. Кейін мәлі енді дам алыш күні тексертірейші деп барып, ренгенге түшкен эндоскопия аппаратыға түшкен пайтымды 16% шықты. Мен өзім яхшы сезіп тұрғаным үшін үнчелік ахамият беріш ниеті демастым, торысы. Бізді шынақа бізді ке... Бір хафты 5-6 күн ішінде болып өткен арасында. Үші пайтты. Кейін ойладым ке, өтіп кетеді, дары пары ітсем болады деген фікірді болдым башыда. Чүнкі бізді хамамызам шынақа бізді ке инсанлар башымызге түшмегін ке, я ке این قضیه اش یاقلارمیزدن برای کسال بومگون چی بزی شامیمیزه. من حتی اش فرهانگه مرغلانگه بارگم پایتامز. عین آگوستو باشلاره قضیگم پایتت. اش ترگه میهم خانامز باشلاگ من نسورده ده. آپا بیاکریم تی گپسوری ما. ها این تیم راستن بار مش کسال داده ده. کیم من کلدم. کارند اصلانه آل دیلگی کلشیمیز چون کانکا آدم لخورخته. من کانچه تانشلارم خازش کسالی بلن کسالند. سلگی یه تپ کمگن. بونگه شکر قلیله دیگم فکر رایت کندم. لیکن بونارسه اوزم بیام تیتلاب اوت میگن که اون چهل اهمیت بیرون کماده، لکن اش بلاسز یعنی جگر لارم، اکیوکل لارم تفسیر سبلا مجبور لشی بلا یادتم، کستاو بلا یادتم ده کیجن یخش بولی بچختم بر خفته. اون برنچکتی ابر کنه، اش کنی یاد کنم بسام، اون برنچکتی ابر کنه چختم، لکن صبح سالام دم. اوکی دایی خالات برطرف بودیم یخش، یخش بودم دو بایلادم و اویگه کیگن نن کیگم بلسز اویده انده بر هفته اویده بولش کرگدیم بیکار اوتر میدادم ایر طلب ترامن یازمان نمیازد کنم حضایت بیرمان بونه سیز بلن گپلش کندیم 6 مارت کنو خود شو جایده گپلش کندیم بر کتاب حقیده کیگم یاز اووردم شو 3 کنو 13 کنو باشم ده قط غاره بولده ده اینده شناقا آرخ کی من مشه қанақы болар кәндіп сөрешады, шын ечін етіп оман, жүді көпчілей сөрады, өзі нұмы болар кәнді. Мәне мәші дөппі де жойыз, шынақа қаттығы ауырыйды ке, бұ ауырыққы сезмейсіз дысам, сілі хайран болмайлы, сабабы сезмәсілігізге башқа сабаб бар, сізді қолыз бұттүлі болмайды. Сіз حتی اش پایت اولادیان حالات ده بله سید ما اوزم شونه قصیدم ده آدم اولادیان حالات ده نمانویلر که برین چورند تو اتکان عمری زویلر کنس که یه اشی زویلر کنس من دبیت تفکر بوده حاصل اوچن کلگلی بسیم وای یخشیم کوپرا اشلب من یه نیم کوپ اشلشم کرده وای قانچ اشلارم قب کی تو ات دادم ده چون که حقیقتا نم اولیگان اشلاریس قب کی تو اتکانی که آچن ارکنسس که گم ما جد کوپ چلی یاش کتلا بلند صحبت لش کنم ده یشگان گین کلر کن، یشگان سار، قارگان سارین کوپرا یشگین کلر کن. دیده دم من حاصل یشش حق دا باشکه چه فکر دیسله؟ چونکی یاش سله. یشی اورمانده، لیکن یاشیز ایلیدن کیگن کتربوسیز. این خسا، اشناقا حالات باشیز یک کپتر ساتچه، شناقا حیات شرن تیلاده، شناقا یشگیس کلاده. وای عمرم ما نگه اش پایت یشی اورمانده بی خودت کزدم. نگه عمرم دن کوپرا فایده لان قمادم. بو منو چون بیرون این کت سوغا یارت کنی، این کت نیمتی کنو دیگه فکرله حیالیز نام اوتاد هر بیت آدم مده بولیم چونکی منیم حیالم دن شناخ فکرله اوت و اشین حتی یه نبارش از تورکیل ده تلفن کردی تیز کلیل دیشته اشین آتشکیم اشین آتش یابد من ها یا من آتش میام من اولارم آتش وابد من اشانو کوچکیم صبرم چه دامی یه رگی یاد بکالدم ده شناخ درجه ده بولاسس شناخ حالات بولادی که آرق بولب آرق مس حالسیزیک، حالسیزیک که شونا که درجه است که اولم حالاتی دیگه درجه است بولاده ده که یعنی اتادی که باشدن
o'tgan tabib, tabib emas, boshidan o'tgan tabib. Men buni ko'rsatuvlarimda ham ko'p foydalanganman. Menimcha, buni balki mana shu ko'rsatuvda ham ko'p foydalanishgandir. Balki sizlar ham ko'p eshitgandirsizlar, lekin uni mag'zini boshingizga tushsa bilar ekansiz-da. Sababi chetdan eshitib bu haqda ko'rsatuvlar qilib yuraverganmiz-ku, o'zimni boshimga tushgandan keyin men tushunib yetdim-da. Birinchi bu kasallikdagi muammo endi o'sha boshidan o'tgan tabib sifatida aytaman-da. Birinchi muammo o'sha qonning quyilishi emas, qonning quyilishi tufayli tromblada qonning yig'ilib qolishi, qonning yura olmasligi ekan. Men o'zimdan kelib chiqib aytayapman-da, balkim shifokor bo'lmaganligim uchun bunga qarshi fikrlar bo'lar. Men tan olaman, xo'p deyman, lekin o'zimni fikrim bo'yicha o'sha tromblada turib qolmaslik uchun birinchi eng oddiy sharti. Mana hozir teletomoshabinlarimiz ham ko'rib o'tirgan bo'lsa, bilib olishlari uchun bo'lgan sharti ko'p suv ichish kerak. To'g'ri. 2 litr, 2,5 litr emas, 3 litr, 4 litr ichish kerak ekan. Mani xatoim kompyuterni oldida tezroq ishimni bitiray deb o'tiraverganman. Suv ichmagan. Oldimga bitta choyni olib kelib qo'yish xayolimga yoki kelinimga aytib olib kelib qo'ying deyish xayolimga kelmagan. Bilasizmi, bizlar ota-bobolarimizdan, onalarimizdan har qancha emas, ming qancha o'rgansak arziydi. Sababi mana rasmlarda yoki bo'lmasa o'sha ekranlarda bilasizlarmi? Har doim biz keksa otaxon onaxonni rasmini yoki videosini ko'radigan bo'lsak, oldilarida albatta bitta paxta gulli piyola, choyni. Bu bejiz emas ekan. Buning ichida juda katta hikmat bor ekan. Sababi har qancha ichilsa, ayniqsa 40-50 yoshdan keyin bu foydali bo'lar ekan. Demak, biz ham o'rganishimiz kerak. Mayli paxta gulli piyola choynakda bo'lmasin, mana shunaqa idishlarda, chiroyli zamonaviy idishlarda bo'lsin, oldimizga kompotmi, limonli choymi, uyimizda nima bor, varinali choymi, balki oddiy qaynagan suvmi, ko'k choy ishlayapmizmi, ayniqsa siz bilan biz ijodkormiz, yonimizga qo'yib qo'yishimiz kerak ekan, ichishimiz kerak ekan. Undan keyin 40-50 yoshlardan keyin aytishardi, shunga amal qilmasdik, o'sha qon suyultiradigan kurantin deydimi, keyin kasal bo'lib o'tgandan keyin kseralta degan dorilar bo'lar ekan. Aytayapman-u, tabib bo'lib qoldim deb. O'shalarni ichishimiz kerak ekan-da. Lekin bularni ham albatta o'sha doktorlar, vrachlarni maslahati bo'yicha ichish kerak, ularni tavsiyasi bo'yicha. Shifokorlar albatta. Shifokorlar aytsa ham qilmaymiz-da. To'g'ri. O'z bemizda. Keling, mana shu fursatdan foydalanib, jonli efirdamiz sizni o'sha davolashda sizga ko'mak bergandan, faqat sizga, balki o'sha butun yurt ishlarimizga, mana shu kasallikni yengib o'tishda yordam bergan shifokorlarimizga aytar so'zlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta, bu savolingizga yana bir voqeani keltirishim kerak. Bu kasallikni yana bitta yomon tarafi qaysi joyingizda kasalingiz bo'lsa, o'shani qo'zg'atar ekan. Aytishyapti-ku, qand kasali, qon bosim kasali, yurak kasali bor odamlarda og'ir kechyapti deb. Bu bejiz emas, hatto siz o'zingiz bilmagan kasalliklarni ham keltirib chiqar ekan. Men shu yoshga kelib biron marta oshqozon og'rig'i degan narsani bilmagandim. Lekin shunaqa qattiq og'riq bo'ldi. Keyin uni tekshirilgan paytda oshqozonda tosh bor ekanligi aniqlandi. Va ana shu toshni juda ham operatsiya qilish kerak deyishdi. Xullas, tushirishga yordam berdi O'tkir Ismoilovich Matkuliyev degan, xuddi mana shu endoskopiya bo'yicha juda ham yetuk mutaxassis ekanlar, tibbiyot fanlari doktor. Men ularga alohida rahmat aytgan bo'lardim, chunki mani hayotga kelishim va qayta kelishim va sizlar bilan suhbatlashib o'tirishimga u kishini ham hissalari katta. Biz ham ularga rahmat deymiz, shunday ajoyib opamizni qaytarib rahmat yordam berdi. Rahmat. Keyin yana bir narsani o'rgandim. O'sha kasalxonada bo'lgan paytimda menimcha bizani mana studiyadan tayyorlanadigan ko'rsatuv bor. Mana O'zbekiston kanalida Gulnoza Davlanova desa ko'z oldimizga o'sha to'g'ridan to'g'ri efirlar, studiyadan tayyorlanadigan bir paytlama suhbatda ham aytgandim. Bu o'sha studiyadan tayyorlanadigan ko'rsatuvlarni qirolichasi desak bo'ladi degan edim. Munosabatni muharriri Quddiz Azam bo'lsa, bu yerda rejissyorimiz Umidjon Mashraboyev boshchiligida bo'ladi albatta, lekin o'sha Gulnoza Davlanova menimcha televideniyadagi shu studiyadan olib boriladigan ko'rsatuvlarni qirolichasi, boshlovchisi, balki ona malikasiga aylangandir buni. Buni endi o'zingizlar bilasizlar. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, menimcha shifokorlarda ham xuddi shunaqa narsa bor ekanda. O'z ishining ustalari. O'zini, har sohani o'zini mutaxassisi bor ekan. Balki Gulnoza studiyada zo'rdir. Balki to'g'ridan to'g'ri efir bo'lgan bilan, yaxshi olib borgani bilan joylarga borib oladigan intervyularda kimlardandir pastda qolishi mumkin. Kimlardandir pastda qolishi mumkin emasdir. Lekin hamma sohada o'zini o'sha yo'nalishini
ustalari bo'larkanda. Nozik tomonlarini biladigan ustalari. Masalan, bitta Gulnora Mirzayeva degan shifokor keldi. U siz bilan uzoq sog'lig'ingiz haqida, o'zingizni qiziqishlaringiz haqida, sizni maqtab, siz kimsiz, qiziqib o'tiradi. Endi yotgan kasal, yoningizda hech kim yo'q, zerikib o'tirgan odamga kelib, suhbatingizni tinglaydigan, ayniqsa shifokor bo'lsa, mazzada. Sog'ayib ketgandek bo'lasiz. Boshqa bir shifokorda bo'lsa, u ko'proq o'sha keladi, o'sha O'tkir Ismoilovich degan bugun siz koridorga chiqmang. Chunki sizda pik holat bo'ladi, juda ham cho'qqiga chiqadi. Sizda immunitet juda ham tushib ketgan bo'ladi. Siz albatta qandaydir kasallik bo'lsa, o'zingizga olasiz, shu yerda bo'lib turing deydi. Yo'q bo'lsa, ma'lum vaqt o'tganiki, u analizlarga qarab aytar ekan. Men hayron bo'ldim, bu qanaqa bilyapti? Haqiqatan o'sha holat bo'ladi. Keyin 2 kun o'tganiki, bugun siz endi koridorlarga yo'q, suvingizga chiqishingiz mumkin deydi. Keyin siz haqiqatan o'sha holatni sezasiz. Fursatdan foydalanib, men aytishni xohlardim, davlatimizga, hukumatimizga barcha xalqimiz nomidan rahmat etsak arziydi, chunki men o'zim o'sha yerda bo'ldim. Bu quruq olib qochish yoki gap emas, xususiy klinika bo'lsin yoki davlat shifoxonalari bo'lsin, men davlat shifoxonasida yotgan tanishlarim, bilishlarim, qarindoshlarimdan ham so'radim. Ular ham xuddi shunaqa fikrni aytishdi. O'sha osha ovqatlari kerakli miqdorda tashqaridan olib kelishga hojat yo'q holatda, hatto meva chevalarigacha berilishi, keng shifokorlarga shunaqa katta miqdordagi maoshi belgilab qo'yilishi, menimcha bu hamma joyda ham bo'lmasa kerak. O'shani evazigadir balki shifokorlar hatto kichik hamshiralargacha kerak bo'lsa choyingizni oldingizga olib kelib beradi, kerak bo'lsa mana bu gullaringizni to'g'rilab qo'yadi. Shu sizni urintirmasdan e'tiborni his qilib yotishingizni ta'minlab qo'yishadi. O'zingizni opangiz, onangiz, jigaringiz deb desam bo'ladi. Buning uchun o'sha davlatimizdagi siyosatni natijasi, davlatimizga rahmat aytishimiz kerak deb o'ylayman. Bu endi o'zim fikrlarim. Albatta. Salomat bo'ling, Saodat opa. Hozir eshitib turib juda ham dahshatga tushib ketdik. Hali hammasini yetmadim. Ko'rsatuvdan keyin yetib beraman. Hali ko'rsatuvdan keyin yetib beraman albatta. Eng muhimi siz yana safimizdasiz. Eng asosiysi hali hammasi oldinda, qiladigan ishlaringiz juda ham ko'p. O'zingizni ehtiyot qiling. Pandemiya hali butunlay yo'q bo'lgani yo'q. Salgina yumshatildi, lekin shunday bo'lsa-da albatta siz bilamiz, mana ishni sevadigan o'sha ishchi jonkuyar insonsiz, albatta ishga kelishga majbur bo'lasiz, o'sha ko'chaga ko'p chiqasiz, o'shanda niqoblardan foydalaning, albatta xohlab ishlaysiz. O'shanga juda ham o'zingizni ehtiyot qilishingizni barcha muxlislarimiz nomidan, qolaversa ko'rsatuvimiz ijodkorlar nomidan sizga aytgan bo'lardik. Shu o'rinda mana ko'rib turibsiz, biz doimo Oydin hayot live dasturi orqali Alhadaya mahsulotini muxlislarimizga aytib boryapmiz, tavsiya qilib boryapmiz. Sizga ham mana shu Alhadaya mahsulotini taqdim etamiz. Sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmaysiz. Mana shu marhamat. Sizga sovg'a sifatida taqdim etiladi. Saodat opa, bu albatta Alhadaya mahsulotini o'sha iste'molidan keyin sog'lig'ingizda yanada o'zgarishlar, yaxshi tomonga o'zgarishlar sodir bo'lishiga ishonamiz va natijalaringiz bilan albatta o'rtoqlasharsiz. O'zim qiziqib yurardim, ko'p eshitardim Alhadaya dorilari haqida. Bir tatib ko'rsam bo'lar ekan, bir sinasam bo'lar dedim. Sizlar bu imkoniyatni tug'dirdinglar, buning uchun sizga rahmat. Oydin hayotda barcha ijodkorlarga rahmat. Va ana shu o'zingiz aytib o'tgan o'sha oshqozondagi muammolar deysizmi, immunitetni ko'tarish bo'yicha boshqa o'sha muammolarni bartaraf bo'lishda yordam berishiga biz umid qilamiz. Saodat opa. Sog' bo'lishingiz. Va shu bilan kerak Saodat opa, chunki oldinda ishlaringiz ko'p. Saodat opa, shu bilan birga mana shu pandemiya ko'plab insonlarni o'sha hayotga munosabatini, dunyoqarashini ham butunlay tubdan o'zgartirib yubordi, to'g'rimi? To'g'ri. Bundan tashqari bilasizmi, bu pandemiya har qanday sharoit kimni kimligini ko'rsatib qo'ydi. Chunki xalqimizda shunaqa gap bor, boshingga bir musibat tushganda kimni kimligi bilinib qoladi. Kimdir o'sha senga yaqin bo'lib turgan odam o'zidan o'zi qorasini ko'rsatmaydi, yoki kimdir sen e'tibor qilmagan chetdagi bir odam keladi, senga juda ham kutmaganing darajada mehribonlik ko'rsatadi deydi. Shu ma'noda qaraydigan bo'lsak, yana bir narsani aytish xohlardim, men o'zimni kuzatishlarim doim aytardimda, ishsizlik degan narsaga qo'shilmayman, chunki xohlagan odam o'zi ish topib oladi derdim. Bu narsani kuzatdim men. O'sha uyda o'tirganda ham xohlaydigan odamlar ishlab o'tirishdi-da. Endi men uzoqqa borishni yomon ko'raman. Uzoqqa bormaylik-da, masalan, mana shu Oydin hayotda olaylik. Men o'zim kechgacha televizor ko'rishga vaqtim yo'q, to'g'risini aytaman. 3-4 marta ko'zim tushdi. Uydan turib
Menimcha Umidjon Mashrabboyev rejissyor va Gulnozalarning harakati bo'lsa kerak, qolaversa bu yerda o'sha barcha rahbariyatimiz va shu yerdagi ijodkorlar mana uyda turib, hayot mobil shaklida uyda turib berish uchun biza faqat betdagi ijodkorlarni aytsak to'g'ri bo'lmaydi, balki o'sha tasvirga olishda yordam bergan o'g'illari, kelinlari, qizlari hamma baravariga. Demak, bu ham bir ishda. Bu nimaga kerak? Bu birinchidan ma'lumotlarni albatta o'shanda men kuzatdim. Kerakli dolzarb bo'lgan ma'lumotlarni berib turishdi xalqimiz uchun. Aynan o'sha paytda salomatlik uchun nima kerak bo'lsa, o'sha ma'lumotlarni o'sha ma'lumotlarni berib turishdi. Lekin o'shunaqa holatda o'zi bo'lmasdi bu. Chunki biroq ko'chaga chiqishga qo'rqadigan holat bular bo'ldi. Boshidan har xil holatlar o'tdi. O'shunaqa paytda ishlaganlar va siz uyda qoling, biz ishlaymiz siz uchun degan shior ostida ishlayotgan xalqimizdagi barcha odamlarga, barcha vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimizga rahmat etsak bo'ladi. Bundan keyin ham ishlarida, ijodlarida muvaffaqiyatlar tilaymiz. Albatta. Shu o'rinda albatta mana shunaqangi hozir aytib o'tdingiz, o'sha betob bo'lib yotgan paytda qandaydir mehrga tashna bo'ladi. Lekin o'sha paytda pandemiya sabab ko'pchilik o'sha kasallik ahvoldan, hol ahvoldan xabar olishga bormagan bo'lsa-da, hech bo'lmasa o'sha ikki og'iz bo'lsa ham telefon orqali, aloqa vositasi orqali qo'ng'iroq qilib, o'shani hol ahvoldan qiziqib so'rab, o'shani ko'nglini ko'tarish ham bu insonni bir yuqorilarga ko'tarib borar ekan, to'g'ri aytasiz. Albatta, albatta, Sodiq opa, mana hozir siz bilan suhbat o'laroq shunday bir xulosaga kelamizki, har bir narsani o'zini hikmati bor. Mana shu sinovlarni boshimizdan o'tkazganimiz bizni yanada birlashtirdi, yanada bir-birimizni qadrimizga yetishga o'rgatdi. Va yangi yil yaqin, qanday yuragingizda bir bayramona tilaklar bo'lsa, marhamat xalqimizga. Endi bugungi mavzuyimizdan kelib chiqib, menimcha tilaklar ko'p. Eng yuksaki xalqimizga sog'lik, salomatlik, yurtimizga tinchlik bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sizlar ham sog' bo'linglar, ijodingizga baraka. Ko'rsatuvlarimiz juda ham yaxshi bo'lsin. Undan tashqari O'zbekiston telekanalini hamma ko'radigan bo'lsin. Shunga yarasha harakat qilaylik. Bugungi ishtirokingiz uchun, mazmunli suhbat uchun va boshingizdan o'tkazganlaringizni o'rtoqlashganingiz uchun, shuni lozim topganingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Hamisha mana shunday davramizni boshi bo'lib yuring. Aziz ustozimiz siz, bizga hali ko'p narsalarni o'rgatishingiz kerak va sizni yana sog'lik, omonlikda, yaxshi kunlarda mana shu studiyamizda kutib qolamiz. Qiladigan ishlaringiz ko'p, muxlislaringiz hali sizdan juda ham ko'plab yaxshi mavzudagi ko'rsatuvlarni qolishadi. Aziz muxlislar, shu o'rinda sizlarga yana bir bor eslatib o'tamiz, koronavirus hali butkul yo'q bo'lgani yo'q. Shuning uchun o'sha barcha o'zingizga kerakli bo'lgan o'sha niqoblarni, qolaversa antiseptik vositalarni kanda qilmay ishlatishingizni, qolaversa bir-biringizga e'tiborli bo'lishingizni iltimos qilardik. Omonat dunyoda omon bo'laylik deymiz. Azizlar, bizga ajratilgan vaqt tugab boryapti va xulosa o'rinda Sadriddin Salim Buxoriyning hammamizga tanish ma'no so'zlarini yana bir bora eslamoq biz illat izlaganga illatdir dunyo, g'urbat izlaganga g'urbatdir dunyo, kim neni izlasa topkay begumon, hikmat izlaganga hikmatdir dunyo. Hikmat izlayveraylik azizlar. Demak, aziz muxlislar, bizga ajratilgan vaqt ham mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ertaga O'zbekiston tele radio kanalida soat 9:00 dan Oydin hayot live ko'rsatuvi yana siz aziz muxlislarimizning xizmatingizda bo'lishadi. Ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat.